Diqqat! Ushbu video material faqat ko'ngil ochish uchun mo'ljallangan. Biz kimnidir yoki nimanidir haqorat qilmoqchi emasmiz. Xo'sh, menga beradigan qandaydir takliflar bormi do'stlar? Xo'sh, ko'raylikki, tayyorlash, tuzatish. Tuzatish. Menimcha yomon emas. Qani menga taxla bersa qanchaga tushar ekan? 60 ta izumrud. Nima balo, bobong bilan buvingning narxini ham qo'ydingmi? Bir dona izumrudga taxla berasan, tushundingmi? Ma, ushla buni. 7 qilib qo'yur. Boshimdan 3 marta aylantirib berdim, vaqti rozi emasman. Men bir haftadan keyin kelib sizlarni tekshiraman. Shoshma, ularga obed berish esimdan chiqibdi. Eshikni ham yopmabman. Nima? Yo'q, ey, qaytinglar orqaga, men hazillashdim, ey. Ularni boshidan otib tashlasam bo'lar ekan. Men ularga yomon gapirmagan edim, ifloslar tuzimga tupurib ketdi. Shoshma, menda bir g'oya keldi. Men Minecraftda искусственный intellekt yarataman. Mana yaratdim, aqlimga balla. Qani boshladik. Mana bu kitobda Minecraftda hamma qiladigan ishlaringning ro'yxatini tuzib chiqdim. Mana buni hammasini o'qib chiq, qiladigan ishlaringni tushunib olasan. Nima? Sen hammasini o'qib tugatdingmi? Bugundan seni birinchi ish kuning, meni esa senga obed olib berishga pulim qolmadi. Orqangdagi yerni yaxshilab ag'darib qo'y. Ishingni bo'lding, meni chaqirarsan. Yana nima bo'ldi? Yo'q, tavba, bu bo'lishi mumkin emas. Buni qanday tez qilding? Qo'yi qolmasdan iloj yo'q. Barakalla bolam. Endi menga ko'proq brilliant topishga yordam berasanmi? Ha, u qayerdan kavlab olishni bilsa kerak. Lekin bu u uchun oson bo'lmaydi. Men 1 soatdan keyin qaytaman. Senga nimadir kerak bo'ladigan bo'lsa meni chaqirarsan. Nima? Yana nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Kirkansindimi yoki sichib qo'ydingmi? Oy bola, qayoqqa ketyapsan? Yo'q, xudoyim, buni qanday qilding? Bu bo'lishi mumkin emas. Senga gap bo'lishi mumkin emas, bolajonim. Olmos ham topdingmi? Gap yo'q senga. Xo'sh, endi menga uchar etik taxlab ber. Ha, men uni aldaganimni bilmaydi bechara. Chunki Minecraft o'yinida uchar etik bo'lmaydi. Nima bu? Bu uchar etikmi? Lekin bu uchmaydi, to'g'rimi? Yo'q, xudoyim, bu bo'lishi mumkin emas. Qani ketdi. Qani yana nimalar qo'lingdan keladi? Xo'sh, mana bu kirkani sinmaydigan va baquvvat qilib ber. Ko'raylikchi qanaqa qilib berar ekan. Voy jalab, bu bo'lishi mumkin emas. Bu minglab olmoslar-ku. U shunchalar tezlik bilan ishlayaptiki, men usbet qilmayapman. Keyingi safar biz yovvoyilarga hujum qilamiz. Qani men seni mahoratingni bir ko'rmoqchiman. Lekin hujum qilishdan oldin birinchi navbat plan qurishimiz kerak. Yo'q, xudoyim. Qani men bir ko'rmoqchiman. Agar sizlardan 3 ta bo'lsa nima bo'larkin? Sizlarni adashtirib qo'ymasligim uchun sizlarga ism qo'yaman. Sen Alisher, Saidnazar va Olim. Biz ahil bo'lib yashashimiz uchun bizlarga kattaroq uy kerak. Ko'raylikchi nima qo'llardan kelar ekan. Yo'q, tavba, qanday qilib bunday tez harakat qilyapsizlar? Bunaqaga jinni bo'lib qolish mumkin. Ha, uyni ko'rinishi yomon emas. Qiziq, ichkari remontini qanday qildi ekan bular, ha? Xo'sh, buni nima yozilganini o'qiy olmadim. Xo'sh, ichkariga nima bor ekan, ha? Kirish taqiqlanadi? Bo'qyapsan. Men sizga aytdim, kirish taqiqlanadi. Olimtoy, nima gap? Chegarasi yo'q xona. Nima degani bu? Voy xudoyim, Alisher, nimalar qilib qo'yding buni? Bu yoq xuddi seni ishlamaydigan kallanga o'xshagan pustoy-ku. Senga gapirish befoyda. Xo'sh, yana nimadir qilish kerak. Uji kech tushibdi-ku. Xo'sh, bolajonlar, men bugun charchadim, uxlayman, qolganini erta davom ettiramiz. Xayrli tong. Hamma qayoqqa ketib qoldi? Alisher, Saidnazar, Olim. Bu uchavi qayerga yoshirindi ekan, ha? Shikoyat daftarchasiga kim tegildi? Bu yer Alisherning yeri? Jin ursin, ular shikoyat daftarchasini almashtiribdi. Bu yana qanaqa yo'lakcha bo'ldi? Balkim bu yo'lakcha ularning oldiga olib borar meni. Xush kelibsiz, hammasiga tupurdim City'ga. Tushunmadim, ular yana bir nechta uylar qurishdimi? Yo'q, xudoyim, ular rostdan ham hammasiga tupurdim City'ni qurishibdi. Bu yaxshilik emas. Mana Alisher, biz gaplashib olishimiz kerak. La'nati, aytdim-a, bu hammasi yaxshilik emas deb. Bundan rasosi bo'lmaydi. Hech qisi yo'q, men buni to'g'rilab bilaman. Ha, sizlar juda ham tez ko'payibsizlar. Menimcha ko'p svet o'chganga o'xshaydi. Lekin bunchalik ko'p bo'lsalaringiz o'yin ishdan chiqadi. Boshqalarga aytishim kerak, bunchalik tez ko'payishmasin. Buning uchun menga uchar etikcham kerak bo'ladi. Bunga qaranglar, o'zlariga kichkina bozor qurishibdi. Ko'p qavatli domlar ham qurishibdi. Nima? Ular hatto bunyodkor stadionni ham qurishibdi. Challasi ishlamaydi bularni. Nima gap? Bu endi nimasi bo'ldi? Ozod bo'lmagan haykalmi? Ular rostdan ham aqldan ozishibdi. Meni ko'nglim sezib turibdi, ular shu yerdan ko'payishyapti. Voy jalla, bu nimasi bo'ldi yana? Mana ular qayerdan ko'payishayotgan ekan, jin ursin. Hozirroq elektrosetga borib svetni yoqmasam bo'lmaydi. Hammasini o'z qo'limga olaman. Nima? Qayoqqa ketyapsizlar? Yana nima baloni boshladinglar, ha?
Bu yana nima iflosgarchilik bo'ldi? Nimaga buncha ko'p bular ha? Nima balo, hammalaringiz metanga ochirib yo'tiribsizlarmi? Metan berishar ekanmi? 15 kundan keyin ochiladi. Ochirib yo'tirib nima qilaman? Uchar etigim bor-ku, uni uchib birinchi qatorga o'tib olaman. Hajji Nursin nazoratchi bor ekan. Yel la'nati, yana oxirgi ochirga kelib qoldim. Nima? Endi 22 kundan keyin bo'ladi. Odam ustidan kulyapsizlarmi? Hozir 15 kun edi-ku. Kechirasiz, men bu yerdan 1 oy oldin ochirib olib qo'ygandim. Qo'ydot, bir marta o'tkazsang nima bo'ladi? Hali yana 3 kun bor. Na iloj, navbatga turib chidashga majburman. Uf, sal tezroq yurishni iloji yo'qmi? Bu yana nimasi bo'ldi? Odam ustidan kulyapsan, moshina. Al, qo'yib yuboringlar meni bu yerdan. Va nihoyat men ikkinchiman. Va nihoyat shundan keyin meni navbatim keladi. Meni navbatim. Qani uka, polni baq qo'ychi. Nega buncha qimmat? Sen olimni tanishmisan? Olimni ko'rmadingmi? Bilsang uni oldiga olib bor. Ha, tushundim. Shukurdan chapga, o'ngga, keyin chapga. Rahmat, bo'ldi, tushundim. Zaprashik aytgan uy mana shu bo'lsa kerak agar adashmasam. Isqit oyog'ingni artib kir. La'nat odam bo'ldi bular. O, Alisher. Oy, nima gap oshna? Shoshma, sen gapira olasanmi? Iltimos, ko'p gapirmasdan meni orqamdan yur. Nima? Meni orqamdan yur? Meni qayerga olib ketyapsan? Biz buni faqat sen uchun qildik. Yo'q. Xush kelibsan bizning hukmdorimiz. So'zlashga til ojiz. Hukmdorimiz keldi, endi hamma orzularni amalga oshirsak bo'ladi. To'xta, nima? 3 kundan so'ng biz hamma yo'qni qishloqqa aylantiramiz. Endi bu xonadan chiqishingiz shart emas. Men chiqib bir shamollab kelay. Men o'zi Ender Drakonni o'ldirish uchun kelgandim. Ender Drakonni o'zi o'ldirdingizmi? Mayli, men unda katta mayak quraman. Men tezda qaytaman. Bu bir necha kun vaqtimni oladi. Sen nima deysan menga? Xo'sh, do'stlar, sizlar ham mayak qurdingizmi? Chiqib ketinglar, men yolg'iz qolmoqchiman. Men shunchaki dam olmoqchiman. Men hech o'ylamagandim bu narsalar amalga oshadi deb. Bu la'natlar juda qo'pol bo'lgan. Xo'sh, eksperiment qilish vaqti keldi. Minecraftni o'z holiga qaytarish kerak. Nimalar qilyapsan? Alisher, qanday kirganingni sezmay ham qoldim. Quloq sol Alisher, bilaman sen la'nati juda ham sho'x bo'la bilding, lekin shunga qaramasdan Minecraftni o'z holiga qaytarish kerak. Hoy, o'zlaringizni bosing. Hammasini tinchlik yo'li bilan hal qilishimiz mumkin. Menga yaqinlashmalaring ifloslar. Qani meni uchar etikcham, qani ipni uzdik bu yerdan. Bu yerdan tezroq qochish kerak. Hoy, iflos, sen o'zingni ahvolingni o'tyapsan. Rostdan ham gapim foyda qildi. Hoy, iflos, voydod. Men bu yerdan qochishim va ularni tezroq to'xtatishim kerak. Hoy, nimalar bo'lyapti? Nega men tushib ketyapman? Tushunmadim, nimalar bo'ldi o'zi? Hajji Nursin, etikchamni metani tugadi. La'nati, ular meni o'rab olishibdi. Alisher, Saidnazar olim, qo'lingni uchini tekkizma menga. Uni etib zindonga tashlanglar. Quloq sol, sen unday qilishing shart emas. Men afsusdaman. Nega bunaqa yozuv turibdi bu yerda? Menga qara, sen juda ham katta xato ish qilyapsan. Tushunishim bo'yicha bu meni yangi uyim. Nima? Ular xuddi meni qulday ko'rishyapti. Ularga men temir ketmon taxlab berishim kerak ekan. Lekin ming afsuski men bu yerdan qochib ketaman. Ular meni oxirigacha tekshirishmadi. Ular menga e'tibor berishayotgani yo'q. Menimcha keraklicha uzoqqa ketdim deb o'ylayman, chunki anchadan beri kovlayapman. Yo, tezroq bu ifloslardan qochish kerak bu yerdan. Bo'ldi, menimcha qochib ketdim deb o'ylayman. Xo'sh, bu la'nati qishloqdan quyon qilish kerak. Qochdik bu yerdan. Shoshma. Bu yerdan qochishdan oldin ulardan birini olib ketishim kerak. Qani yuvosh bolajonim, qani sekingina ortimdan kelaverchi. Qani. Nimalar qilyapsan? Men seni bazaga olib ketyapman. Men hammasini tekshirishim kerak nimalar bo'lganini. Bomba ishga tushdi. Nima? Tushunmadim. Iflos, yaqinlashma menga. Xudoyim, sal qoldi-ya. O'zim bilan bittasini olib kelmoqchi edim. Mayli, hech qisi yo'q. Endi boshqa reja o'ylash kerak. O'ylashim bo'yicha bu shu yer. Betmiyalar, menga yordamingiz kerak. Hoy, o'zingizni bosing. Men bilmasdan 3 kishini qo'shib qo'ydim, lekin ular hammasini o'z qo'llariga olishdi. Agar siz ikkovingiz menga yordam bermasangiz, Minecraft enasinikiga kirib ketadi. Xo'sh, yomonmas-u, lekin bizga askarlardan ko'proq kerak bo'ladi. Xo'sh, boshlanishi yomonmas-u, lekin yanada ko'proq kerak bo'ladi. Mana bu boshqa gap. Men o'ylaymanki, biz tayyormiz. Quloq soling meni sodiq askarlarim. Endi Minecraft uchun jang boshlanadi. Biz bu musurlarni onasini emdiramiz. Biz tayyormiz. Hammasi joyda, mana ularning boshlig'i. Xo'sh, Alisher, taslim bo'lishga tayyormisan? Drakonni chiqaring. Tushunmadim, yana qanaqa drakon? Bu yana nimasi bo'ldi? Nega qarab turibsizlar? Qochish kerak. Hajji Nursin, endi nima qilaman ha? Xo'sh, Alisher, sen bilasan, men o'yin qoidalarini buzganim yo'q. Mayli, men bo'la qolay. Orqamdan yugurishni bas qil, men afsusdaman. Hammasi joyda, meni axir suv qutqaradi. Tushunmadim. Ushlamaysizlarmi? Men qochyapman dedim. Ushlamaysizlarmi?
Ha, ishonish qiyin. U bezmiyalardan qochdimi? To'xta. Ular suvga tushmadi. Demak, ular suvdan qo'rqishadi. Demak, menga kerak bo'ladigan narsa bir paqir suv va eshikni yopaman. Mana hammasi tayyor. Suv o'tadigan pistolet. Ha, bu juda ham ajoyib, lekin buni bir o'zim uddalay olmayman. Menga ko'proq suv o'tadigan pistolet va qo'shimcha kuch kerak bo'ladi. Do'stlar, siz bilan bir narsani kelishib olishim kerak. Hoy, shoshmanglar, bu o'ta maxfiy ish. Mayli, shoshmanglar, men sizlardan uzr so'rayman. To'g'ri, boshiga men sizlar bilan qo'pol munosabatda bo'ldim. Men tushunib yetdim bu qilgan ishim noto'g'ri ekanligini. Lekin tushuninglar, Minecraft xavf ostida. Xo'sh, menga yordam berasizlarmi? Xo'sh, do'stlar, hammangizga suv o'tar pistolet yetadi, talashmaymiz. Bu yagona qurol iskustvenniy intellektni to'xtatishimiz uchun. Xo'sh, do'stlar, biz tayyormiz. Bu isqirtlar hali bizni ko'rgani yo'q. Biz hammamiz bir bo'lib bostirib borishimiz kerak. Men komandni blokni olishim uchun. Jin ursin, mana u isqirtlar. Qarang, suv o'tar pistolet rostdan ham yordam beryapti. Voy la'nati, yuragim yordi-ku. Yashavor, shunday davom etaver bolaginam. Shunday davom etib bostirib borishimiz kerak. Biz uning qarorgohiga yaqin keldik. Jin ursin, sen uchun ulardan alamimni olaman. Kechir, lekin men yo'lda davom etishim kerak. Uning qarorgohiga yana ozgina qoldi. Xo'sh, mana uning qarorgohi. Soqchilar o'tiribdi-ku. Balkim orqa eshikdan kirarman. Ey, to'xtachi, menda g'oya bor. Qani nishonga olamiz? Ha, aqlimga balli. Men bundan ichkariga kirish uchun foydalanaman. Mana chiqib oldim. Endi birgina qiladigan ishim komandni blokni topishim kerak. U qayerdadir, shu yerda bo'lishi kerak. Komandni blok ko'rinmaydi. Bu narvon nima qiladi bu yerda? Saytnazar, yana senmi? Qoch komandni blokni oldidan. O'z xohishing bilan taslim bo'l, iflos. Seni otib tashlamoqchi emasman. Jin ursin. Yo! Padarlanatcha nimalar qilib qo'ydi? Nega drakonlar ko'payib ketdi? Ularni to'xtatishim kerak. Hammasi joyida, bu aniq problema bo'ladi. Endi men bu drakonlarni qanday qilib yo'q qilishni rejasini o'ylashim kerak. Hoy drakon, mana buni ushla. Jin ursin, bu yordam bermadi-ku. Bo'ldi, quyon qilish kerak. Menga katta suv o'tadigan qurol kerak, bu yordam bermadi. Bu drakonlarni qanday qilib yo'q qilishni yo'lini o'ylab qo'ydim. Bu drakonlarni yo'q qilishni yo'lini o'ylab qo'ydim, deyapman. Biz hammamiz bir bo'lib osmonga qarab suv otishimiz kerak. Bu rejam ish beradi degan umiddaman. Ha, yomg'ir yog'ish boshladi. Hammasi joyida, bu yetarli deb o'ylayman. Ha, biz uddaladik. Biz Minecraftni qutqarib qoldik. Bugun hamma bayram qilsin, bayram meni hisobimdan. Chunki biz Minecraftni qutqardik. Bo'ldi, bayram tugadi, hamma o'z ishiga qaytsin.